Nimalar bor ekan? Shohroga shu yerdansizmi aka? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz aka? Nimalaringiz bor aka? Bular-ku bu. Nimadan beri? Ko'rsatingchi nimalar bor? Nima assortimentlaringiz bor? Bismillah. Bu yerda baliqlarimiz bor, xudo xolasa. Bu yerda tovuqni kopchonli, xalades, xasib, o'pka, krilishkani judlangan ancha-muncha yerda yo'q. Bizda assortiment qani dumbani 3 xili bor. Buni kopchonli dumba, bu tandirda pishgan dumba. Endi bu yoqqa kelganda xalades, kolbasa, eng bu yerda fishkasi tandir go'sht. Tandir go'shti yumshoqligini buni ko'ring. Eng qo'ydi, eng qattiq joyi poy bo'ladi. Bu poyni qarang. Ko'ryapsizmi qanaqa yumshoqligini? O'ta bo'lacha zo'r pishgan. Eng qizig'i musofirda yurgan aka-ukalarimizga bu yerda zo'r shans. Bemalol bizga murojaat qilsa bo'ladi. Dastavkalari iftor paytida bor. Iftordan bir 5-10 minut oldin zakaz bersa, assortiment qilamiz va yetkazib beramiz. Qiziqqan aka-uka bemalol opsiyaga telefon nomerlarini qo'yib qo'yapmiz va sizga hozir assortiment to'liq ko'rsatib beramiz. Assalomu alaykum.